Bismillahirrahmanirrahim. Savol bo'lyapti. Bir ayol eri bilan tortishganda eri unga Qur'on bilan qasam ichgan. Ya'ni Alloh alam savoldan tushunilishi bo'yicha, ya'ni bu ayol uylandingmi yo'qmi deb so'ragan. Eri shunda unga Qur'on bilan qasam ichib uylanmadim degan. Lekin ayol aytayaptiki, uylangan deyapti. Shunda bu erida qasami nima bo'ladi? Qur'on bilan qasam ichganlik yolg'ondan nima bo'ladi? Va keyin bu erkak muomalasi o'zgargan, ayol shundan his qilyaptiki, eri uylangan. Va yana ayol aytayaptiki, va bu adolat qilmayapti bu erkak. Shunda hukm nima bo'ladi? Bir qancha masalalar bor bu savolda ichida. Bularni bo'lib-bo'lib o'rganishlik kerak. Birinchidan, erkak odam xotiniga yolg'on gapirishligi joizmi yo'qmi? Yolg'on gapirganda ham u qasam ichib yolg'ondan qasam ichishligi joizmi yo'qmi? Birinchi mana shu masalani hal qilib olishimiz kerak. Erkak odam xotiniga yolg'on gapirsa bo'ladi. Xotin ham eriga yolg'on gapirsa bo'ladi. Agar o'rtada islohni qasd qilishsa, u bir-birini haqqini yeb ketishdi emas yolg'on gapirib. O'rtada islohni, o'rtada mehr-muhabbat yo'qolmasligini qasd qilsa, o'rtada ana shu paytda yolg'on gapirsa bo'ladi. Hattoki qasam ichsa ham bo'ladi yolg'ondan. Bu yolg'on qasam ichish hisoblanmaydi. Imom Muslimda Umm Kulsum bint Uqbat ibn Abi Mu'ayd radhiyallohu anhu'dan hadis kelgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Laysa bil kazzab allazi yuslihu bayna an-nas va yunmi khayra." Odamlarning o'rtasini isloh qilib, yaxshi gap tarqatuvchi insonni kazzob deyilmaydi. Demak, yaxshi gap gapirib isloh qilmoqchi bo'lyapti. Ana buni kazzob deyilmaydi. Agar qasam ichsa ham, agar yolg'on gapirayotgan bo'lsa ham. Bu joiz. Takror aytamiz, bu agar inson shu yaxshilikni niyat qilib, u isloh qilish uchun bo'ladigan bo'lsa. Imom Navoiy shu hadis sharhida aytganlarki, bundan maqsad kishi masalan ayolni so'raganda, ya'ni bir masalan insonda shunaqangi ba'zi narsalarni ayol talab qiladi. Shuni menga muhayyo qilib bergin deydi. Erkak lekin qodir bo'lmaydi. O'sha holatda muhayyo qilib beramayman desa, janjal chiqadi. O'rtasida ya'ni muhabbat soviydi. O'shanda bu paytda ya'ni qilaman deb qo'yadi. Yoki bo'lmasa gohida ayolini yaxshi ko'rmagan taqdirda ham, yaxshi ko'rasanmi deb so'rasa, yaxshi ko'raman deb qo'yadi. Mana shu, demak, bular joiz. Bular hammasi joiz narsalar bular. Lekin imom Navoiy aytadilarki, agar xotiniga yolg'on gapirib, uni haqqini yeb ketayotgan bo'lsa, yoki xotini unga yolg'on gapirib, erini haqqini poymol qiladigan bo'lsa, bu narsa haqiqiy kazzoblik, xoinlik deyiladi. Bunda shubha yo'q. Yoki Imom Termiziyda kelgan hadis Asbab bint Yazid radhiyallohu anhu'dan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, "La yahillul kazib illa fi thalathin." Yolg'on 3 narsadan boshqa o'rinda halol emas deganlar. Yolg'on 3 narsadan boshqa o'rinda halol emas. Shulardan birinchisi hadis rajul zawjatahu ahlahu li yurdiyaha. Kishi gohida xotiniga gapiradi, uchun rozi qilay deb yolg'on gapiradi. Ya'ni shu rozi bo'lsin, shu xafa bo'lmasin deb yolg'on gapiradi. Mana bu joiz deganlar. Ikkinchisi al-kazibu fil harb, jangda yolg'on gapirish. Uchinchisi al-kazib li islahi zatil bayn, odamlar o'rtasini isloh qilish uchun yolg'on gapirishlik. Mana bu ham yolg'on hisoblanmaydi. Takror aytamiz, agarchi qasam ichgan bo'lsa ham, bu yolg'on hisoblanmaydi. Va maqsad bundan oilani asrab qolish, o'rtada janjal chiqmasligini agar erkak inson qasd qilgan bo'lsa. Demak, mana bu yolg'on hisoblanmaydi. Lekin bu yerda bir narsani ya'ni bilib olish kerak, xususan shu ayollar yoki erkaklar. Gohida masalan, gohida ba'zi erkaklar kelib xotinidan bir narsalarni so'raydi. Ya'ni rostini ayt deydi, masalan, "Mendan oldin birov bilan gaplashganmisan?" deydi. Yoki xotin kelib eridan so'raydi, "Rostini ayt deydi, shu narsalarni menga deydi, mendan oldin birovni masalan yaxshi ko'rganmisan, birov bilan gaplashganmisan?" deydi. Yoki gohida shunda qasam ichtirishgacha boradi. Yoki mana savolda aytilayotgandek, gohida ba'zi ayollar erini shunaqa qilib qasam ichdirib, rostini ayt, qasam ich deb ba'zi narsalarni so'raydi unda. Bu narsalar mutlaqo o'sha oilani buzadigan narsalar. Ya'ni bu modamiki Alloh rasuli oila saqlanib qolsin deb yolg'on gapirishga ruxsat berib o'tirgan paytda, nimaga endi kelib erkak odam yoki bir xotin kishi rostini ayt deb uni o'tgan o'tmishini surishtirish kerak yoki hozirgi holatini surishtirish kerak? Abu Isa alayhi raqiba degandek, ya'ni biz insonlarga hisob kitob qiluvchi uchun qilib jo'natilganmiz. Buning orqasidan nima chiqadi? Buning orqasidan chiqayotgan narsa ikki narsani biri bo'ladi. Birinchisi, er yolg'on aytadi. Yolg'on aytadi. Yolg'on aytsa mana xotini ishonmayapti baribir.
Nima bo'lardi endi, demak uni aytganda. Yoki erini gohida eri gohida rostini aytadi. Yolg'on gapirmayman deydi, rostini aytaman deydi. Rostini aytgandan keyin nima bo'ladi? O'zi soviydi, o'zi haligi xotinni ranjib qoladi. Haligi xotinni o'zi ranjiydi, o'ziga qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu narsa shaytondan bu narsa. Ya'ni shunaqangi qilib kavlashtirishlik hozirini yoki o'tmishini, bu narsa shaytondan. Inson uni xabar qilishga buyurilmagan. Alloh taolo aytgandek, la tasalu an ashiya in tubdalakum tasukkum. Har narsani so'ravermanglar, oshkor bo'lsa o'zlaringa yomon bo'ladi degan. Modomiki oshkor bo'lmadimi? Alloh oshkor qilguncha shu narsa hech qanday menga bir yomonligi yo'q deb agar sabr qilsa, o'sha muammo chiqmaydi. Hozir Alloh a'lam bu savolda chiqqan muammolar hammasi mana shu narsani kavlashtirganligidan chiqqan. Ya'ni bu erkakning nafsoniyatiga tegadi, shuni kavlashtiraverganligi. Keyin erkak burganmi qilaman deydi. Nima deysan? Shunaqa gaplar chiqadi. Bu narsa demak o'z-o'zidan kelib chiqmaydi. Shuning uchun hozir bu yerda masala chuqur. Bunda hattoki bu ayol shunaqa qilib so'rab erini masiyatga boshlab qo'yadi. Ya'ni yolg'ondan qasam ichiraveradi mana. Bu keyin hamma narsaga yolg'ondan qasam ichadigan bo'lib qoladi. Xotinga yolg'onni gapirish joiz ekan deb hamma narsaga yolg'on gapirib ketaveradigan bo'lib qoladi. Yoki kerak bo'lsa xotinga yolg'on gapirish joiz ekan deb xotinni haqqini yeyishda yolg'on gapiraveradigan bo'lib qolaveradi. Bu narsa ana shunaqangi oqibatlarga olib keladi. Yoki gohida bir inson, bir ayol masalan eridan so'raydi yoki bir er xotindan so'raydi. Palon ishni qildingmi deydi. Ya'ni yo'q qilmadim desa ishonmaydi, qasam ich deydi. Aslida u gunoh bo'lgan taqdirda ham u e'tirof etishligi shart emas, aksincha gunohdan inson yopishligi shart. Inson gunoh qilib qo'ysa, hatto gunoh bo'lsa ham, uni berkitishligi shart. Shuning uchun Ma'iz degan sahobiy zino qilib qo'yib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga boraman deydi. Nonni Abu Bakr bilan Umar oldiga kelganda Abu Bakr bilan Umar unga maslahat beradi, "Borma Rasululloh oldiga, o'zingni berkit" deydi. Rasululloh oldiga kelganda Rasululloh "Bor, o'zingni berkit" dedilar. Ya'ni bu aslida inson o'zini berkitishligi kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek Kullu ummati muafa illa al-mujahirun. Ummatim hammasi ofiyatda dedilar. Ya'ni gunohlari kechirilishligiga umid bor. Illa gunohlarini oshkora qiluvchilar, ana ularning gunohlari kechirilishligiga umid yo'q. Kim u desa, kechqurun gunoh qiladi, kunduzi turib odamlarga gapirib yuradi degan. Ya'ni gohida xotin kishi eridan ana shu ishni qildingmi deb so'rab, qasam ichtirib, gapirtiradi. Natijada erini ana shu hadisda aytilgan gunohi kechirilmaydigan insonlar safiga tushirib qo'yadi. Alloh taolo qiyomatda insonni hisob kitob qilganda aytadiki, "Ana satartu halaka fid dunya va aghfiru halaka al-yawm." Men seni gunohingni dunyoda to'sgan edim, bugun seni kechiraman deydi. Demak, Alloh taolo qiyomatda ana shu kechirib yuborishlik uchun inson dunyoda gunohi to'silgan bo'lishi kerak. Hamda bu inson xotinni yoki xotin erini mana shunaqa qilib gunoh qildingmi va xatoni qildingmi deb qasam ichtirib, bu qilishligi ana shu hamma baloni boshi bu. Shaytondan bu narsa. Shuni qilinmaydi. Bu hech qachon yaxshilikka olib kelmaydi. Er xotin o'rtasidagi aloqani aksincha buzilishiga olib keladi. Yuqorida aytganimizdek, yo yolg'on gapiradi, xotin baribir ishonmaydi, yoki rostini gapiradi, rostini gapirganda xotinni o'ziga yomon bo'ladi. Shuning uchun qasam ichtirish yo rostini aytadigan gaplarni qilmasligi kerak ekan. Ikkinchi masala savoldagi Qur'on bilan qasam ichish degan narsa o'zi joizmi yo'qmi? Shuni bilib olishimiz kerak biz, ya'ni. Qur'on bilan qasam ichishlik. Qur'on bilan qasam ichishlik bu yangi chiqqan bid'at ishlaridan. Ya'ni masalan, Alloh taoloning sifati, Allohning kalomi bu, shu e'tibordan qasam ichayapman deyishi mumkin inson. Lekin Allohning sifatlari ko'p, nimagina aynan Qur'on bilan qasam ichadi. Rasululloh ham sahobalar ham birortasi Qur'on bilan qasam ichish degan gap yo'q edi ularda. Ular qasam ichsa Allohga qasam ichardi yoki Allohning bir sifatiga qasam ichardi. Agar inson Qur'on bilan qasam ichayotganda Qur'onni qo'liga olib, mana shu Qur'onga qasam deyotgan bo'lsa, bu gohida kerak bo'lsa, agar shu Qur'onni qog'ozini, Qur'onni ichidagi siyohlarni nazarda tutayotgan bo'lsa, bu gohida shirk bo'ladi. Rasululloh hadisda aytganlarki, "Man halafa bi g'ayrillahi faqad ashrak." Kim Allohdan boshqa narsa bilan qasam ichsa shirk keltiribdi deganlar. Endi bu odam aytsaki, "Yo, men Qur'onni qog'ozi bilan qasam ichayotganim yo'q. Men Qur'onning ichidagi Allohning kalom bilan qasam ichayapman" desa, to'g'ri, bu shirk emas, lekin nimaga unda Allohning kalomi bilan qasam ichsang, qo'lingga Qur'onni olgansan, shunda muammo. Nima u faqat Allohning kalomi Qur'ondami nima? Shu Qur'on bo'lmasa, shu qog'oz bo'lmasa Allohning kalomi bo'lmay qolami u? Ana shunda muammo. Shuning uchun aytayapmizki, bu ish aslida Qur'onda, sunnatda yo'q. Qur'on bilan qasam ichish yoki Qur'onga qo'lini qasam qo'yib qasam ichish degan narsalar bu yangi chiqqan gaplar. Nima bo'lganda, demak inson qisqasi qasam ichib qo'ygan bo'lsa, shu Qur'on bilan ushlab, shuni Allohning kalomi degan e'tibordan bu qasam bo'ladi. Bu qasam bo'ladi. Lekin biz yuqorida aytdik, bu er-xotinlik masalasi emas, umumiy suratda aytiladigan gap bu. Demak, Qur'on bilan qasam ichishlik masalasida yechim mana shu. Ya'ni bu odam demak qasam ichgan hozir. Agar qasamni endi ichganda buzib qo'ysa,
bir ishni qilmayman deb qasam ichganda masalan, keyin o'sha ishni qilib qo'ygan bo'lsa, bunda kafaratul yamin lozim bo'ladi. Kafaratul yamin degani qilgan qasamiga kafarat beradi. Qilgan qasamiga kafarat beradi. Bu bilan osmon uzilib yerga tushmaydi baribir. Ya'ni bu narsada demak, erkak odam xoin bo'ldi yoki boshqa bo'ldi deyilmaydi. Aslida ayol o'sha narsani ma'siyatga erini boshlagan. Masalan, gohda qasam ichtirib oladi, uylanmaysan deydi. Bu narsa qasam ichtirilishligi erkak kishiga o'zi noto'g'ri bu narsada. Chunki Alloh taolo aynan shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga aytob qilib oyat tushirgan. Ya yohanna billima tuharrimu ma ahallallohu laka tabtagi mardata azvajik. Ey payg'ambar, nega Alloh sizga halol qilgan narsalarni xotinlaringiz roziligini istab harom qilasiz degan. Demak, mana bunda qasam ichgan bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin Alloh taolo oyat nomida aytadiki, qad farazallohu lakum tahillata aymanikum. Unaqangi halolni harom qilib ichgan qasamlaringni yechishlikni Alloh sizlarga farz qildi degan. Unda qasam yechiladi, ya'ni yechiladi deganligi buziladi, unga kafarat beriladi. Kafarat nima desa, fa kafaratuhu Alloh taolo oyatda aytgan it'am 10 masakin min awsati ma tud'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Uning kafarati o'zlaring ahlilaringa berilgan taomdagi taomdan 10 miskinga taom berasizlar. Yoki 10 ta miskinga kiyim kechak berasizlar, yoki bir qul ozod qilasizlar. Bular ham yo'q bo'lsa, topilmasa, qudrati yetmasa, fasiyam usalasati ayyam 3 kun roza tutasizlar degan. Demak, mana bu bilan qasam yechiladi. 3-chi masala savoldagi, endi bu odam mayli uylanibdi. Xotiniga yolg'ondan qasam ichib bo'ladimi yoki boshqa qilibmi nima bo'lganda ham uylanibdi. Xotini ham demak, go'yoki bunga rozi, mayli uylansin deyapti, lekin adolat qilsin deyapti. Endi biz bunda bilishimiz kerak, masalan, nima qildi u erkak adolat qilmay? Shuni bilishimiz kerak. Endi hozir savolda aytilyaptiki, bu erim uylangan, men baribir bilaman degandek qilyapti. Lekin bu deganligi go'yoki bu erkak u ayolni oldida doim hozircha. Agar demak, bu erkak adolat qilganda edi, bir kun bu xotini bilan, bir kun narigi xotini bilan bo'lish kerak edi. Mana shunda bu erkak adolat qilayotgan bo'ladi. Hozir bu birinchi xotin, ya'ni erim adolat qilmayapti deyotganda, har kun oldida bo'lib turib, faqat shu muomalasi o'zgarib qolganligi uchun adolat qilmayapti deyotgan bo'lsa, bu eriga tuhmat bo'ladi. Hech qanaqa adolatsizlik emas bu. Aksincha, narigi xotinga nisbatan adolatsizlik qilayotgan bo'ladi. Bu narigi xotinga nisbatan adolatsizlik qilayotgan bo'ladi. Endi agar erkak adolat qilayotgan bo'lsa, ya'ni bir kun bu xotin bilan yashasa, narigi kunda narigi xotini bilan yashasa, mana bu adolatda ana shu narsa qasd qilingan. Adolat faqat mabitda bo'ladi. Mabit deganligi ana shu bir kun bu xotin bilan tunaydi, ikkinchi kun narigi xotini bilan tunaydi. Va adolat kunduzi bo'lmaydi. Ya'ni kunduzi qaysini oldida bo'lsa, u narigi kunduzi ham o'shasini oldida bo'lsin degani emas. Va xuddi shuningdek adolat to'shagida ham bo'lmaydi. Ya'ni qaysi bilan qo'shilsa, narigisi bilan ham borib qo'shilsin degani emas. Va xuddi shuningdek adolat muhabbatda ham bo'lmaydi. Qaysini yaxshi ko'rsa, narigisini ham o'shancha yaxshi ko'rsin degani emas. Bunga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarki, "Allohumma hadza amlik, hadza qasmi fima amlik, va la tu'akhidni fima tamlik va la amlik." Allohim, bu mening taqsimim, qo'limdan kelgan narsalarimdagi taqsimim deganlar. Ya'ni adolatim. Sen o'zingni qo'lingda bo'lgan narsaga meni ma'lumot qilmagin deganlar. Meni javobgar qilmagin. Alloh qo'liga bo'lgan narsa qalb, ya'ni Rasululloh hadisda aytganlaridek, innal qulub bayna isba'in min asabir rahman. Qalblar Rahmanning barmoqlaridan ikki barmoq o'rtasida deganlar. Xohlagan tarafiga qarab burib qo'yadi. Xohlagan tarafiga qarab burib qo'yadi. Demak, agar ayol his qilsa-ki, eri u ayoldan bir burilib qolganligini, mana savollar aytilayotgandek, eri uni yuz o'girib qolgan, erini yoqtirmay qolgan, bu endi janjal qilib, mana bu erimga adolat qilmayapsan degan peshkelliklar bilan bo'lmaydi. Hech qachon u peshkellik bilan er unga adolat qilib, adolat qilgan taqdirda ham suratda adolat qiladi. U yolg'on ham gapiraveradi, eng yaxshi ko'rganim sen sana yoki boshqa deb. Bu bilan lekin hech qanaqa u qalbi unga moyil bo'lib qolmaydi. Qalblarni burib qo'yuvchi zot Alloh. Demak, bu inson, bu ayol erini qalbini kasb qilmoqchi bo'lsa, Alloh taologa murojaat qilish kerak. Alloh taolodan eriga hidoyat so'rashlik kerak. Alloh taolodan mana bu eriga tavfiq so'rashlik kerak va o'zi agar Allohni rozi qiluvchi ayol bo'lsa, mana shu bilan erini o'z-o'zidan o'ziga moyil qiluvchi ayolga aylanib qoladi. Bu yerda ayollar shuni tushunmaydi. Hamma gapni erkakda deb, hamma gapni erkakka deb yopishadi. Aslida Alloh uni qalbini nimaga burib qo'ygan shu xotindan? Shuni o'ylab ko'rish kerak. Alloh uni qalbini nimaga shu xotindan burib qo'ygan?
Alloh gohida o'sha xotinga jazo beradi shunaqa qilib. Yuqoridagidaqa ishlari uchun, yuqoridagidaqa erini masiyatga chorlab, ya'ni masiyatga chorlab deganligim yolg'on qasam ichirishga majbur qilgan, rostini ayt degan, u degan, bu degan, ana shunaqangi isyonlar sabab Alloh gohida uni qalbini u xotindan burib qo'yadi. Bu xotinga jazo bo'ladi. Shuning uchun muammo bunaqa hal qilinmaydi. Muammo bunaqa hal qilinmaydi. Er modamiki bir xotin bilan bir kun yashab, narigisi bilan ikkinchi kunda yashayaptimi, u birinchi xotiniga yoki ikkinchi xotiniga mehr muhabbatni suyib qolganligi yoki boshqasi, bunda u xotinga adolatsizlik qilyapti degani emas. Modamiki butkul tashlab qo'ymasa bo'ldi. Alloh taolo aytganidek, "Fala tamilu kullal mayli fatadaruha kal mu'allaqa." Bitta xotinlaringa tamomiy moyil bo'lib ketib uni mu'allaqa qilib qo'ymanglar degan. Mu'allaqa degani ana shu. Mutlaqo erisiz qilib qo'yish uni. Na taloqini beradi, na unga erlik qiladi. Mana shunday darajada qilib qo'ymanglar degan. Modamiki shu darajaga bormaganmi, unda bu yerda adolatsizlikka nisbatini berilmaydi. Keyin bu er-xotinlik haqlarida yerda haqqi ustun aksar holatda. Ayol kishi hamma ayol adolatsizlik qilyapsan degan da'vo hamma ayolda bor. Ana shuning uchun biz bu masalada aytdik, yuqoridagi bitta bu bir tarafning gapini eshitib bundan hukm qilib bo'lmaydi. Ikki tomonning gapini ham eshitishligi kerak. Unda nima bo'lyapti, kim adolatsizlik qilyapti, shuni to'liq bilinishligi kerak. Aslida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ayollari ham hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan adolat so'ragan. Go'yoki Rasululloh ularga adolatsizlik qilgandek. Rasulullohning ayollari ham Rasulullohdan aslida Rasulullohdek adolatli zot yo'q dunyoda, lekin Rasulullohning ayollari ham Rasulullohdan adolat so'raydi. Bu bildiradiki, hamma ayolda bu da'vo bor. Adolat qilmayapsan degan gap hamma ayolda bor. Voyish onamiz qissasida bo'lgan, Habsa onamiz kelgan, Zaynab onamiz, Ummu Saloma onamiz, hammalari bular kelib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga inna nisa'ak yunshidnaka al-adla fibnati Abi Bakr Rasulullohga aytishganki, hamma ayollaringiz sizdan adolatni so'rayapti. Oyishaga nisbatan qilganingizdek bizga ham qiling deganda qanday narsani so'rayapti deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ular bu gapiga ijobat qilmaganlar. Chunki u narsada adolat shart emas. Rasululloh aytganlar, men Oyishani yaxshi ko'raman deganlar. Bu narsada demak, inson o'ziga molik emas. Inson unga molik emas. Shuning uchun bu masalada bu gaplarni o'zi bilan hukm qilib bo'lmaydi. Biz shunchaki o'shanday tegishlik holatlarni tushuntiryapmiz. Keyin mana bu masalada yuqorida aytganimizdek, erda haqqi bilan xotinning haqqi barobar bo'lmaydi. Alloh taolo oyatda aytadi. Gohida bir xotin eriga itoatsizlik qilib bo'yin tovlab qoladi. O'sha haqida aytadiki, "Vallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila." Agar bir xotinlarni isyondan qo'rqsanglar, erga bo'ysunmay qo'ysa, ularga chiroyli qilib tushuntiringlar. Ularga chiroyli qilib tushuntiringlar deydi. Agar chiroyli qilib tushunmasa, to'shakda ularni hajr qilinglar deydi. Agar unda ham tushunmasa, ularni uringlar deydi. Agar o'shanda itoat qilsa, undan oshiq yo'lni istamanglar ularga. Demak, agar ayol isyon qilsa, Alloh uch yo'lni o'rgatyapti. Mavoiza qiladi, hajr qiladi, hattoki uradi. Lekin endi agar aksi bo'lsa, ya'ni erkak isyon qilsa-chi ayoliga, mana bu savolda aytilayotgandek, erkak isyon qilsa ayoliga, isyon qilsa deganligimiz, ya'ni ayoliga shunday do'q popsa qiladi, xohlamay qoladi, jirkiydi ayolini, nima qiladi shunda ayol? Ana unda muammo nima? Buni Alloh o'zi kitobida bayon qilib qo'ygan. Alloh taolo kitobida aytadiki bu haqida, "Va imro'atun xofat min ba'liha nushuzan aw i'rodan fala junaha alayhima ay yusliha baynahuma sulha." Agar bir xotin qo'rqsa-ki, eri unga ana shunday bo'yin tovlab qo'yganini va eri undan yuz o'girib qolganligidan qo'rqsa, qarayaptiki, eri unga yoqtirmay qolgan. Eri unga isyon qilyapti, eri uni og'lamay qolgan. Savolda aytilayotgandek, har gapni birida taloqini beraman deydi. Har gapni birida taloqini beraman deydi. Bor, qayga borsang bor deydi. Mana shunaqa holat ko'rsa, unda nima qilsin er, xotin? Unda Alloh taolo aytayaptiki, "Falajuna alayhima ayusliha baynahuma sulha." Bularga gunoh yo'qki, bu er xotinga bu o'rtalarida sulh qilsalar deydi. Demak, yuqoridagi oyat bilan bu oyatni jamlasak, ya'ni xotin erga isyon qilishida Alloh uch haqni beryapti erga. Mavoiza qilasan, kerak bo'lsa to'shakda hajr qilasan, kerak bo'lsa urasan deyapti. Lekin er agar xotiniga isyon qilsa, Alloh unda xotinga bitta haqni beryapti. Sulh qilasan deyapti. Sulh qilasan degani kelishib yashaysan degani. Nima desa rozi bo'lasan degani. Kelishib yashaysan, nima desa rozi bo'lasan. Ana shu nima deyiladi? Sulh deyiladi. Xohlasa ba'zi haqlardan voz kechadi, ya'ni erunga aytishga haqqi bor. Yashasang, shunday yashaysan. Bo'lmasa, javob senga. Deyishga haqqi bor.
yashasang shunday yashaysan, bo'lmasam senga javob deyishga haqqi bor. Biz takror aytyapmiz, bu ayolga og'ir gap tugitish mumkin, lekin bu yerda muammo nimada? Muammo erni ana shunaqa qilib qo'yadigan o'sha ayolni o'zini shu g'ofilligi bo'ladi oxirida. Erni shu darajaga olib borib, bor bilganingni do'radigan darajaga olib borgan ayolni o'zi bo'ladi. Ya'ni shu uni jonda to'ydiradi. Mana shu narsalar keyin kelib chiqadi. Shuning uchun bu yerda bu ayolga zulm emas hech qachon. Alloh taolo oyatda shuncha aytayaptiki, ularga sulh qilsalar gunoh yo'q deyapti. Er xotin bir-biri bilan sulh qiladi. Agar sulhga ko'nmasa, unda mana eshik ochiq degani. Sulhga ko'nmasa, eshik ochiq. Endi bu narsalarda kimdir aytishi mumkin, osonmikan, ya'ni oilani buzib yuborish, ikkita bola bor, uchta bola bor, bu ayol otasiniki ketishligi, bu yaxshi ishmi endi deyishligi mumkin. Agar shu ish yaxshi bo'lmasa, Alloh taolo oyatda aytganiga amal qilinishi kerak. Ya'ni u deganligimiz, o'sha ayol ba'zi haqlardan voz kechib bo'lsa ham oilani saqlab qolish kerak. Ba'zi haqlardan voz kechsa, ana shundagina Alloh o'zi u yerga insof bera boshlaydi. Hamma o'zining haqqini talab qilavergani bilan er ham, xotin ham isloh bo'lib qolmaydi. Alloh taolo o'sha yuqoridagi oyatda aytadiki, "Falajuna alayhim an yusliha baynahuma sulha was-sulhu khayr." Sulh qilsin, yaxshi bo'ladi deydi. Ya'ni endi men nima qilishim kerak, meni haqqimdan voz kechishim kerak degan gap ketmaydi. Qilsin haqqidan voz kechsin ba'zi haqlaridan. Ya'ni mayli, menga shunaqa qilmoqchimisan, mayli qil xohlagandek muomala qil menga. Men roziman, mayli desin, sulh qilsin, kelishsin, faqat men javobim berma desin. Alloh aytayaptiki, yaxshi bo'ladi shunaqa qilsa deyapti. Ya'ni Allohga ishonmaydimi bir inson? Oyat nomida Alloh taolay aytadiki, "Va ahziratil anfusu shuh." Hamma nafsga baxilligi berilgan. Ya'ni hamma nafs o'zish o'zini haqqini to'liq olaman deydi. Lekin bu bilan ish bitmaydi. Er keladi meni haqqim deydi, xotin keladi meni haqqim deydi. U bilan oila bo'lmaydi. Ba'zi odam ba'zi haqqidan voz kechish kerak. Ana shundagina yashash bo'ladi. Shunday bo'lmasa, yashab bo'lmaydi. Er xotinni haqqini yeydi, xotin erni haqqini yeydi. Alloh taolo bu haqida Qur'onda aytadiki, "In khiftum shiqaq, in khiftum alla tuqima alla yuqima hududalloh fala junaha alayhima fi maftad bi." Agar qo'rqsanglarki er xotin bir-birini haqlarini ado qila olmasligidan, hech gunoh yo'q, xotin o'zi taloqni talab qilsa ham deydi. Hech gunoh yo'q, xotin o'zi taloqni talab qilsa ham. Shuning uchun bu masalada shunaqa yondashiladi. Modomiki yashamoqchi bo'lsa, ikkalasi ba'zi haqlardan ba'zilaridan voz kechadi. Alloh taolo bu haqida oyatda aytadiki, "Va ashiruhunna bil ma'ruf." Mana bu endi yuqoridagi, agar er adolatsizlik qilayotgan bo'lsa, erga nasihat. Erga Alloh taolo aytadiki, "Va ashiruhunna bil ma'ruf." Ayollarga yaxshilikcha munosabatda bo'linglar. Ya'ni yaxshi ko'rsanglar ham, yaxshi ko'rmasanglar ham. Oyatning davomida aytadiki, "Va in karihtumuhun." Agar ularni yoqtirmagan taqdirlaringda ham, ya'ni bo'lgan unga nisbatan muomala o'zgaradi degani emas. "Va in karihtumuhun." Ularni yoqtirmagan taqdirlaringda ham xotinlaringni, "Va aysa antakruhu shay'an va yaj'alallohu fihi khayran katira." Ko'p narsalarni yoqtirmaslaring mumkin, lekin Alloh o'shani yaxshiliklarni chiqaradi degan. Demak, agar modamiki yashamoqchi bo'lsa, yaxshilikcha muomala qiladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlarida, "Istavsu bin nisa'i khayra." Ayollarga yaxshi munosabatda bo'l deganda shuni nazar tutganlar. Yaxshi ko'rsa ham, yaxshi ko'rmasa ham, yaxshi munosabatda bo'ladi, haqqini ado qiladi. Yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam boshqa hadisda aytganlaridek, kimning agar ikki ayoli bo'lsa, biriga moyil bo'lib ketsa, bu qiyomatda bir tarafi yarmi ishlamagan holda keladi deganlar. Mana bu hadislar bor, demak, u yerda haqida ham, er agar adolatsizlik qilmasa nimalar bo'lishligida ham, lekin bu erga aytilgan, xotinga emas. Ya'ni xotin shuni borib erga shunaqa deyish kerak ekan, shunaqa bo'lsa sen shunaqa bo'lar ekansan degan gap. Erga aytilgan gap bu. Ya'ni xotinga o'ziga aytilgan yuqoridagi gaplar bor. Xotin o'zini ishini qilsa, o'ziga kelgan dalillarni olib, er o'zini ishini qilsa, o'ziga kelgan dalillarni olib, shu bilan hamma muammo tugaydi. Muammo nimada? Hamma o'ziga kelganini olmaydi, birov kelganini hisob-kitob qiladi. Hamma o'ziga kelgan, er o'ziga kelgan dalillarni olmaydi, xotinga kelgan dalillarni yodlab olib, o'shanga haqiga gapiradi. Xuddi shunday xotin ham o'ziga kelgan dalillarni oladida, erga kelgan dalillarni, o'ziga kelgan dalillarni olmaydida, erga kelgan dalillarni olib, unga ro'kach qiladi. Mana shundan muammo chiqadi. Unda demak, oila bo'lmaydi. Oila bo'lishligi uchun yuqoridagi ahkomlarga amal qilinishi kerak. Agar demak, takror aytdik, biz hozir voqelikni bilmaganmiz, shunchaki savollar kelgan, tafsilotga ko'ra aytilingan gaplar. Alloh a'lam.